Hurmatli izoyimlar, musofirdek yurtdoshlar, mana biz bugungi obzorimizni o'zimiz ustaxonamizdan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Astoydil darvozalarimizni razmerlari qanday, materiallari qanday tushuntirib o'tishga harakat ko'ramiz. Endi ko'pchilik obzorlarimizni ko'ryapsizlar. Biz faqat ekranni ortida ko'rsatyapmiz. Bugun bir ustaxonamizda bez kreska holatlarda kreskalangan qaydlarga darvoza razmerlarini nechuklar tushuntirib o'tishga harakat ko'ramiz. Bu darvozamiz mana ikki arkali darvoza, listlari ikkilik listdan bo'lgan. Kreska sepilishdan oldin bir ko'rsatib o'taylik dedik. Bu darvozamiz Farg'onaga borib o'rnatib beramiz, xudo xohlasa. Eniga 3.45, balandligi 3.30 ga bo'lgan bu darvozamiz. Bu darvozalarimiz mana ertaga jamoalarga gap olib borib o'rnatib beramiz, xudo xohlasa. Buniki 4 metrga 3.30 bo'ldi, narigisi 3.20 ga, 3.5 ga darvozamiz bor. Hammalar ikkarga trenddagi ko'rishlarini, ular ham ikkilik listda, faqat ikkilik listlarda tayyorlab beramiz. Uni narxlarini kvadratini 800 ming, 850 ming, 900 minggacha olib borib o'rnatib beramiz ham qimmat yurtdoshlar. Kimga qanaqa darvoza, 1.8lik, 2lik, 1.3lik, 1.5lik listli darvozalar kerak bo'lsa, albatta bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Sog'ligingiz salomat bo'ling, Allohga murojaat qiling.